Assalomu alaykum, Hayron O'z kanaliga xush kelibsiz. Suvni inson miya faoliyatiga qanday ta'siri bor? Yoki suv miya faoliyatiga ta'sir qiladimi? Agar ushbu savolga javob sizni qiziqtirsa, marhamat video lavhamizni tomosha qiling. Inson tanasi miya nazorati ostida boshqariladi. Bu organ 85% suvga teng. Suyuqlik yetarli bo'lmasa, u o'z vazifalarini to'g'ri bajara olmaydi. Suvsizlanish paytida charchoq his qilamiz, kayfiyat keskin o'zgaradi, g'azablanamiz. Shuningdek, depressiya va o'z joniga qasd qilish kayfiyati kuchayadi. Odam o'zini yo'qotib qo'yishi mumkin. Bu hollarga tushmaslik uchun albatta kuniga 2 litr toza suv ichish kerak. Shunda miya yetarli miqdorda oziqa moddalarini qabul qilib, normal holatini saqlab qoladi. Demak, miyamiz yaxshi ishlashi uchun, xotiramiz kuchayishi uchun oddiygina toza suv ichsak bo'lgan ekan. Hozircha shular Hayron O'z kanalini kuzating. Biz siz uchun qayg'uramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.